O'g'lim, Rossiyaga borib soqqani qilib qilib yig'inib kelsang, men senga onasi o'pmagan qizni olib beraman. Onasi o'pmagan nima qilaman? Bilmasam, men nima qilasan? Ha, bo'pti, uylantirsangiz bo'ldi, dada, men ketdim. Pul topib kel, nima bo'lsa ham. Soqqa, soqqa der ekan, soqqadir. Привет, mamu, men keldim. Qachon to'y endi bu yog'i? Qanaqa to'y? Sen to'y uchun yuborgan pullarni anavi mahallamiz open budgetda yutqazib qo'ydi. O'shanga asfalt qildirib yubordik. Yo, noto'g'ri tushunma, otang ham sho'stiri. Sen asfalt qilib berganing uchun rais senga qizini berar ekan. Uni bolasi bor-ku. Nima qilibdi? Nima qilibdi? Bolasi bo'lsa, zo'r qilib bir yil ishlab kelsang, men seni rais qiziga uylantiraman, raisni qizi. Mayli, men ketdim, ishlab kelib uylantirsangiz bo'ldi, dada. Bo'pti. O'g'lim ruschani o'rganib olib, meni mamul deyapti. Ya. Kimsan rais qizga uylanyapti? 30 ga kirib chirib ketuvdim. Ha, nima bo'ldi, dada? Anu rais qizi eri bilan yarashyapti. Endi kimga uylanaman? Yo, otang sho'stiri, otang. Sen yuborgan pullar yig'dimda, hokimga haq berib yaxshi bo'ldim. Hokim senga qizini berar ekan. Hokim qayerda? Rais qayerda? Hokim qayerda? Rais qayerda? Hokim qayerda? Rais qayerda? O'g'lim qayerda? Ya, yaxshi borib kel. Instagramdan nikim o'zgartiraman. Мошенник ota deb. Ya. O'g'lim chiqdi. O'g'lim, hokimni qizi admin, orqaga qayt. Bo'ldi, o'g'lim kelsa bir umrlik orzuni amalga oshiraman. Uylantiraman. Assalomu alaykum. O'g'lim, salom alaykum. Salom alaykum, yaxshimisiz? O'g'lim, to'g'risini aytayim, bo'ldi, uylantiraman. Hech qayerga bormaysan. Nima deysan shunga? Ularga pul berish kerakmi? Nima ketmayapti bular? Yo'q, endi uylantirishingiz shart emas. Tanishing, keliningiz, nabirangiz. Ha, kelin emas. Shunda Rossiyaga bormaysanmi? Boraman, pul topishim kerak-ku. Ana pulni kim yig'adi? Siz? Unda kelin, добрый пожалуйста. Хорошо, все будет хорошо, все будет.